O'zbekistonda yangilik gazga yonadigan ekonom pechkalar endi o'zimizda. Xohlasangiz propanga, xohlasangiz oddiy gazga ham yonaveradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 290 ming so'm kraskalangan holatda, bez kraska holatda 270 ming so'm bo'ladi. Ekonom pechka keraklilar uchun kraskalangani, kraskalanmagan variantlari bor. Listlarga keladigan bo'lsak, teva past 2 lik, o'rtalari 208 listdan bo'ladi. 1000 gradusgacha kraskasi o'chmaydi, ko'chmaydi, hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, kraskalangan oddiy variant 9 ming so'm. Agarda menga mana shunday tapchanlar bo'lsin deganlar uchun 920 ming so'm. Bez kraska holati qancha deganlar uchun tevasida rishotka pastda tapchani borlari 850 ming so'm bo'ladi. Oddiy kerak menga deganlar uchun narxi 800 ming so'm. Menga kichikroq razmer kerak deganlar uchun mana shu holat bo'ladi. Bunisi 20 ga 20, narigisi 25 ga 25 bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, mana shu holati kraskalangan 750 ming so'm, kraskasiz holatda 700 ming so'm bo'ladi. Undan tashqari drabilkalar, lesalardan har xil variant lesa berishaveradi. Pastki raqamlarni qoldiramiz. Kimga qaysi biridan kerak bo'ladigan bo'lsa, skidkani tayyorlab berishadi.